Sizlar bilan Rokas, hozir biza ikkinchi qismda olyapmiz. PUBG'ni tugatdim videosidan. Что-то biza dropga yaqinlashdik. O'zbek yana bittasini otdi. O'zbekiston uyaltirib qo'ymaydi video olayotganda ayniqsa. Keyin dropga yamos qoldi. Bir shipirga oldi, do'stlar. Voy, mana shu joyni yomon ko'raman. Keyin drop olishim kerak birinchi o'rinda. Dropim qani, dropimni ber. Drop. Drop topilmayapti-yu. Drop qani? Drop tushmabdimi? Bu yerda emasmi drop? Bu yerda drop topilmabdi. Зато menda zo'r narsa bor. Arvohcha, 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 bir narsalar, arvohchaning otalari, shipirgi, arvohchalar, shipirgilar. Shapkam! Meni ne yoqtirgan shapkam-ku. Давай, давай, давай. Meni yoqtirgan shapkam. Bo'ldi, qolib ketdi. Menda yo'q, qalqon emas, menga uchar shipirgi kerak. Qani uchar shipirgim? Uchar shipirgim. Uchar shipirgim kerak menga, uchar shipirgim. O'rtaq, o'rtag'im kerak. Uchar shipirgim. Uchar shipirgi yo'q-u. Yo'q bu yerda uchar shipirgi. Uchar shipirgini top. O, mana ekan. Menimcha, biz mana shu yerda qolishimiz kerak, qani? Ha, bo'ldi. Ikkini olamiz endi. Ikki. Ikkini istlab. Ikkini endi istasak bo'laveradi. Ikki qani? Ikki cho'ta. O, na ikki. Tepadan uyam mashina. Dropni hamma istayapti-yu. Drop qayerda? Drop to'sham, cho'ta mana shu yerda drop. Drop ista, dropni. Drop topilmayapman. Mashina topish oson. 12ga boramiz. Mana shu yerda biza o'rtoqlarimizni kutamiz. Mana shu yerda zo'r baza. To'g'rimi, do'stlar, lekin qiziqarli bo'lamiz. Baribir. Mana shu atroflarda uyni ichida o'tiramiz. Choyxonaga. Choyxonaga chaqirib bironta o'rtoqni. Do'stlar, mana yerda uyni ichida o'tiramiz. Tushamiz. Mana yerga qalqonchani qo'yib qo'yamiz. Hech kim kirolmaydi. Qalqoncha mana shu yerda. Ey ahmoq, mana shu yerga. Birontasi kelsa, qalqonchamizni ishlatamiz. Qalqoncha cheksiz. E, to'xtanglar, do'stlar. Nima chiqyapti? Yopib qo'yamiz. Qochamiz, yopamiz. Bo'ldi. Keyin hamma eshikni yopib qo'yish kerak mana bu yerda ham. Odam kirgani bilinmasligi uchun. Ya'ni men kirganim bilinmasligi uchun. Insonlarni qaraymiz. Hech kim yo'q hozirchalik. Eshikni ochib chiqamiz. Tepaga qaraymiz. O'zimizni ko'raylik bitta, do'stlar. Kameradan qani? Oo, mana PUBG Mobile'ni boshlig'i. PUBG Mobile'ni boshlig'i. Что-то biz yutishimiz aniq. Uni korobkani kovlab ko'ramiz. Nihoyat, korobkani ichida nima bor? Ha, to'ppa, nima bor buning ichida? Korobkani ichi, korobka, korobka. Uuu! Ay. Nima olamiz? Nima? Don't give up. Your teammates can still recall you. Yo-mayo. Nima uchun? Nimaga? Nimaga men yutqazib qo'ydim? Qayerdan meni otishdi? Ukacha, sen meni yutding, tabriklayman. Lekin drop ham ja yomonroq joyga tushgan ekan, do'stlar. Yo. Eslagin bu damlarni, ukajon. Echilagin bu damlarni, ukajon, robotcha bo'lib. Ey uka, meni ham olib ket. Hey! Hey! Shu paytgacha seni olmoqchi bo'lganman, ey. Ey, Zahar yaqinlashdi. Kim yutar, kim tomosha qilib o'tiramizmi? Ey, ikki. 1 ga 20 metr qoldi. O'lasan, ukam, sen ham arvohcha bo'lasan. Ey, birga yugurib yuramiz, tezroq o'l. Ey, uka, qalaysan? Ye, bir, ikki, qalaysizlar? Meni o'ldirishdi. Короче, men qolib ketdim. Zahar ko'payyapti. Oz qolganda men o'lib ketdim kecha. Men nima qilishim kerak edi? Oz qolganda o'lib ketdim. Nima bo'ldi? Mikrofonni yoqib gapiryapman, do'stlar. Ovozni ham yoqib yuboramiz. Alo! To'ydirib yubordi-yu bu. Oxirida yetganda o'lasan. Keyin siqilib yurasan. Hey! Ey, menda TNT bor, qoch! Qo'rqmayapti. O'ldingmi, uka? O'ldingmi? Oyog'ingni kovlayapsanmi? Nima bo'ldi? Qichishyapsanmi? Ayt. Ayt, qichishyapsanmi? Ayt. Texnologiya. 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 Xullas, o'libman men. Qayerda edim men? Ko'raylikchi. Ha, samli to'roq joyda edim ekan. Uni robot dedim men. Mana shu robot dedim. Mana shu yerda edim yoki. Xuddi mana shu yerda edim menimcha. Zahar to'ldirdi. Meni o'ldirgan onam ham o'lib ketdi. Ha, o, iye. Ha, o, iye. Kimga maza? Menga maza. Men o'lib ketmayman, ukajon. Xayr, uka, endi birga arvoh bo'lib yuramiz. Ukacha, ukacha, endi maza qilib yuramiz. O'lasan. Bir o'lishingni niyat qilib kutaman, uka. Qo'llashmachoq o'ynaymiz keyin. Robotchalar bo'lib. Давай. Qo'llashmachoqdan zo'r o'ynaydimi? O'zbek yana otdi. O'zi mana shuni bilib turmoqchi edingmi? Ukacha, o'l, o'l, ahmoq, o'l, yaxshi bo'ladi. Blokka qoldi, o'l. Ahmoq, o'l. Uy, uchar supurgisi bor ekan, menga ham ber. Men ham uchar supurgi oldim, paytida olmadim-da, do'stlar. Keyin не то joyda edim-da. Hamma ketyapti. Zahardan qochib. Eng oxirgi manzildamiz, do'stlar. Bo'pti. Video qiziqarli bo'ldi deb o'ylayman. Shuning uchun biz ham ketamiz. Oo, ikkimi? Menga farqi yo'q endi. Vaqtim ham yo'q. Короче, siz zo'rsiz, siz oxirroqlarda o'lganingiz uchun tabriklaymiz. Yo'qoling. Давай, chiqamiz. Hech kimga iloji yo'q. Chiqamiz. Lodi, ketdik. Ok nima degani? Ok nima degani? Tarjima, tarjima, tarjima deydi. Ok degani kelishdik degani. Voy, o'zbekni chaqirmasam bu bo'lmayapti. Bitta o'zbekni bo'lsam chaqirgillik, ko'raylik o'zbekni. Chaqirib bo'lmaymi? Qani o'zbek chaqirib ko'raylik, o'zbekni. Yo'q, hali o'zbek chaqirib ko'raylik dedim men. Chiq. O'zbek chaqiramiz. O'zbek. O'zbek. O'zbekmisizlar? Alyo. Kimdir gapirarmidi? Nega? Ko'ta bu Ha. Kimsan? Men qayerdan bilay? Turja tashlashni bilasanmi? Turja tashlashni bilasanmi? Nima? Turja tashlashni bilasanmi? Yo'q. Ket, internet ishlamayapti. Hamma birinchilar kelganlar. Arab, qozoq ketdi hamma. Yo'qotamiz buni, sotib olamiz. Bir narsa sotib olamiz. Ha. Uy hayvondan deydimi? Uy hayvon. Uy hayvon. Bu mana. Ikkita ekan. Sher sotib olsam bo'ladi. Ayiq sotib olaymikin? Sotib olaymikin desam, yo'q. Men bu narsa. Hayvon sotib olay desam, menda ham bu narsa yo'q. Nima sotib olaman? Qiliq sotib olaman. Mana jumboq sotib olaymikin? Jumboq qanaqa ekan? Jumboq qimmat ekan. Ye, muncha ko'p. Давай. Rasm sotib olamizmi? Shadonim bor, to'tim bor. Bunim yo'q. Bu kerak emas, bu ham kerak emas. Ha. Hayvon kerak. Ikkitani buni qanday ko'paytirsa bo'ladi? Yo'q, yo'q. Mishiq oling. Savolda buni olishda o'zi azob. Shuning uchun biz ham mana unda olaylik. Buni ham olishda o'zi azob. 12 urum. Yi! Bu narsalar berdi. Kecha. Bo'ldi, hayvon kerak emas. Yes. Qaning qanaqa kiyimchalar berdi? Ha, soatliga beribdi. Yo'q hali, men boshqa kiyim kiyaman. Nima? Mana bo'ldi. Qora, mana qora. Bo'ldi. Ochki bermabdi. Shapka, kepka beribdi. Yo'q, qo'l, qo'lqop. Yo'q. A, kiyim qani? Soatlikka ham beramiz, odam degani. Shapka. Chiqamiz bundan. Quloqlarim kam, bu kam. Hamma yog'im kam. Lekin bitta narsa menga kam emas. Sohil bo'yidagi dam olib kelamiz. Qilmasdan yasa inson bo'lsang albatta. Yuzingni ko'rsatma hech kimga. Assalom Robert, qalaysan? Salom aka. Salom, qalaysan? Day, biz ham yasashga haqqimiz bor, dam olamiz, do'stlar. Bitta qism suv oqida bo'ladi. Ya! To'p muncha katta. Ha, bo'lmadi. Gol bo'lmadi. Endi kelganlar yashaydi bitta polni. Endi kelganlar yashaydi. Mana tushunmadim. Mana shu yerda men tursam edi. Lekin qimmat. Mana aytchi. O, kiyimlar do'koni. Ye. Yoniga tursam bo'ladi. Bu kerak emas. Bu uchun. Bu yerda men turaman. Turay, ye. Mana shu kartalarni yutganlar turadi. Tushunarlik. Mana shu kartalarni bittasini ko'ramizmi hozir? Voy, yes, aka, yes. Men boshqalar bilan uylanmayapman endi. Kim biladi, sen bilan uylanishim qolaveradi. Ko'rsamizmi? Endi chaqiraveramiz. O'zbekdan chaqiraylik. Gaplashamiz. O'zbek, o'zbek topaylikchi, o'zbek. Chaqiramizmi? Ha, bo'ldi, chiqamiz. Do'stlar, video davomiy bo'ldi. Keyingi video har xil.